Samarqandda yangilik. Endilikda Haval Julionni 50% to'lab, muddatli to'lovga xarid qilsalaringiz bo'ladi. Ya, to'xtang aka, qanaqa 50%? 30% dan boshlab bemalol bo'lib to'lashga chiqarib bera olamiz. Muddatli to'lovga 30% bersak chiqadimi, Asadbek? Xuddi shunday, albatta, 30% dan boshlab 48 oygacha boshlanish to'loviga qarab chiqarib bera olamiz. Ko'rib turgan дерзкий gina, скромный gina вид ga ega Julian avtomobilimiz 279 million 900 dan boshlanadi. Mashinamiz 1.5 turbina, panorama lyuk, 360 gradus kamera, электронный кожаный salonlar bilan jihozlangan. Va mashinamizga hozirgi kunda 5 ta bonus bo'lyapti. Kim kelib siz nomingizdan chiqib o'zimdan olib ketadigan bo'lsa, 6 ta bonus qilib beraman va plusiga развал схождения, полный diagnostika va замена масла larni ikki martasini bepulga vaucher qilib chiqarib beraman. Gap yo'q, do'stlar, sizlarni Samarqand shahar Yangiariq, yangi запчасть bozorida ochilgan Haval Adam Aster avtosaloniga kutib qolamiz. Mana shu sotuv bo'lim menejeri Asadbek bo'ladilar, chiroyli xizmat qilib ko'rsatadilar. Ekranlaringizga nomerlar yozib qo'yaman. Bemalol aloqaga chiqib xarid qilsalaringiz bo'ladi. 30% bergan holda mana shunaqa chiroyli Haval Julionni 1 yildan 2 yil har xil muddatli to'lovga xarid qilsalaringiz bo'ladi. Shoshilib qolinglar, layk bosinglar, charchamanglar. Sog' bo'linglar, do'stlar.